Shaharda shovqin ko'targan mashina o'rtoqlar Porsche Taycan. Nimalar qilib tashladingiz? Qanaqa shou qilib tashladingiz? Общий shouga borib, reverim shou. Necha pul ketdi? Umumiy hisobda 500 million YouTube'da qo'yganmiz, undan Yo, yo, расход lar, mana dekoratsiyalar quribsizlar, bosh. 1 milliard ketdi. Qancha oldingiz? Ya endi olgan. Gonorar. Bu yerda gonorar, men gonorarga e'tibor bermaganman. Shu ko'rinib turibdi, uyda nechta mashina bo'lib ketdi? Shoudan keyin ko'rdingizmi? Yangi jon. Birinchi haydagan mashinangiz? Spark. Spark. Legenda. Legenda. Ha, dastlabki qilgan Sparkingiz. Delfin Spark. Undan keyin Gentra, Hamma olgan mashinalaringiz hisoblanadi. Sovg'a qilgan boshqa. Spark, singlimga Nexus 3, opamga Gentra, Aha, 4 ta bo'ldi. oyimga Fengon, Mengon 5 ta. adamga Dongfeng, Dongfeng. ukamga yaqinda yana bitta mashina sovg'a qilaman. Nima mashina? No, BMW manimcha, xudo xohlasa. Mashalloh. BMW qaysini emas? i4. Unga o'ziga ham syurpriz bo'la qolsin. Ha, bir mana hech qachon olmaganlar lekin. Bu Porsche oldim mana. Porsche yana bor, ayting hammasi. Jiguli oldim. Malibular qolib ketdi aka, aytmadingiz hammasi. Malibu Malibu bordi. olganman, Malibu. Honji bordi, Honji o'zingizniki bordi. Da, da, da. Ko'pchilik aytdi, ana o'rtada ozgina pauza qildingiz, biz cho'kkanimizda g'alaba qilayotgan bo'lamiz. Ssenariy yozotdi o'sha. Unda suv tagida yurib turib bitta chiqib berdingiz. Endi tagida. planlar qanaqa? Planlar katta, xudo xohlasa YouTube formatida, Instagram formatida mana shu yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlamoqchiman haqiqatdan. Chunki bizani o'sha payt hech kim qo'llab-quvvatlamagan. Sizni mana Jahon aka qo'llab-quvvatlagan-ku. Yoshligiga поддержка berib, mana siz kam bo'lmadingiz-da. O'zingiz ham bilamiz qancha administrator, prodyuserlikdan boshlab mana shu darajaga yetishdingiz. Xudo xohlasa men ham shu yoshligiga поддержка qilmoqchiman. Hozircha mana zo'r ko'ryapsiz qancha bolalarga поддержка berdik. Magic qora bolaga. Yorib tashladinglar. Ko'p, bolalar ko'p, yoshlar ko'p, ijodkor bolalar ko'p. Davay, bolalar bosinglar, ijodkor, zo'r bolalar bo'lsa aloqaga chiqsin, поддержка qiladi. Bo'ldi. O'zi borib bizni homiyimiz Red Fire'dan sovg'a bordi hozir. Dab durustdan bo'lib qoldi. Shuning uchun Afsus, unaqa sovg'alarni qabul qila olmayman. Man reveremicha unaqa. Man sizga sovg'a qilaman, to'g'ri. ichmagan nima endi ishib ko'raman. Qo'ymaysiz deb ham kesib qaranglar. Bering bu siznikini ham mana milla. Yuboraman sizga. Buni qo'yaman, sizga yuboraman. Bo'ldi, bo'ldi, charchamanglar. Aka, uni mashina svetida Red Fire.